assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar men disk uchurrasi mutaxassisi zuhriddin salohdinov bugun bel grijjasiga zo'r bitta ya'ni yangi mashq ko'rsatib berishga harakat qilaman mashq ko'rsatishdan oldin bu mashqimiz nima uchun foydali hamda grijja o'zi qanaqa paydo bo'lgan va bu mashqdan keyin nima bo'ladi bizda? shuni aytib bermoqchiman disk uchurrasi bizda umurtqa pog'onasidagi spazmlar orqali ya'ni biror narsani ko'taramiz demak tirishamiz ana o'shanda biror narsani ko'tarmoqchimiz mana bu narsani olmoqchiman yerdan vazni o'n kilo deb tasavvur qilaman lekin biz o'ylagandan og'irroq narsa bo'lishi mumkin bilasiz ko'targanmisiz shunaqa narsa siz o'ylagandan og'irroq chiqib qolgan siz yengil bo'lsa kerak deb psand qilmagansiz bitta ko'targansiz siz ko'targan siz o'ylagandan og'irroq komentariyada nima ko'targaningizni yozib qoldiring va ko'targaningizda umurtqa tirishadi to'g'rimi uh, qilamiz ana shu spazm tirishish natijasida disk cuchurrasi paq oqib chiqadi ana shu oqib chiqish jarayonida umurtqamiz tirishgandan keyin disk diskcuchura oqib chiqdi va biz spazmdamiz umurtqa pog'onamiz siqilib turibdi mana shu siqilgan umurtqa pog'onasini hozirgi mashqimiz cho'zish bilan birgalikda juda ham yengil mashq hisoblanadi hamda mana shu spazmlar yoyilganidan keyin umurtqa pog'onamizdagi disk uchurasini davolash imkoniyatimiz juda ham kengayadi bu mashqdan so'ng demak spazm bo'ldik va biz bu mashqni og'riqlarimiz o'ta kuchli bo'lmagan holatda biror narsani ko'targaningizda kuchli ushab qolsa bu narsa 2-3 kunda o'zi tarqiydi 2-3 kun ortiqcha harakat qilmasangiz o'zi tarqiydi tarqagandan keyin bo'lsa hozirgi mashqimizni siz uy sharoitida bemalol kundan kunga umurtqa pog'onamizni yaxshilab borish uchun foydalansak bo'ladi bajarsak bo'ladi agar siz ishga chiqmayotgan inson bo'lsangiz bu mashqdan keyin 2 soat yota oladigan inson bo'lsangiz siz kun mobaynida agar ishga chiqayotgan bo'lsangiz va bu aynan grijasi ushlab qolgan insonlar uchun emas butun o'tirib ishlovchi yoki tik turib ishlovchi og'ir narsa ko'taruvchi barcha beli sal pal bo'lsa ham og'riydigan insonlarga bu mashqimiz juda judayam foyda bo'lganligi uchun agar siz kun mobaynida ishlab keluvchi inson bo'lsangiz kechki uyquga yotishdan oldin umurtqa pog'onamizga yuklamani mashq bilan berib keyin uxlaganimiz yaxshi erta tonggacha umurtqa pog'onamiz yana tiklanib oladi agar biz mashqlarni hammasini ham tunda bajarmasdan kun mobaynida erta tongda yoki abedda bajardik va ishda o'tirsak yoki tik tursak yo narsa ko'tarsak umurtqa pog'onamiz mashqda cho'zilgan va battarroq ezilib qolish xususiyati ko'payib qoladi do'sta yana bitta narsani esda qoldirishimiz kerak biz mashqni bajarishdan oldin xona bo'ylab yo emaklashimiz bolaga o'xshab yoki yurib olishimiz tanamizni umurtqa pog'onamiz va oyoqlarimiz aynan oyoqlarimizni ne, nerv tolalarini qizdirib olishimiz kerak chunki umurtqa pog'onamiz ham oyoqlarimiz ham tortilmaydigan o'sha boyagi spazmda turgan bo'ladi biz uni yoyishimiz uchun og'riqlar qizigan holatda sal past va mashq uchun tayyor bo'lishi kerak endi mashqqa biz tayyor bo'ldik boyagi grijamizni endi yaxshi qilmoqchimiz bizga esa rezina yordamiga keladi rezinadan foydalanishimiz kerak bo'ladi biz tekis joyga yotib olamiz qizib keldik va tekis joyga yotib olamiz va yotganimizdan keyin oyog'imizni bukib asta sekin oyog'imizga mana bu sirtmoqni solishimiz kerak bo'ladi endi siz menga o'xshab agar qilolmaydigan bo'lsangiz o'tirgan holatingizda asta sekin solib olsangiz bo'ladi endi kunim bilan ishlab keladigan har kuni lekin belida og'rig'i spazmi bo'lib beli qotib yuradigan insonlar oyog'ini bukib solsa bo'ladi bo'lmasam mana o'tirgan holatda solasiz oyog'imizga ayağımız oyog'imizni chuqurcha qismiga solgandan so'ng ikki tarafini oyog'imizni cho'zib bir xil qilib ushlab olamiz mana bir xil sal tarangroq ushladik va yotamiz yotgandan so'ng asta sekin oyog'imizni og'rigan joygacha ko'taramiz mana shu holatda oyog'imiz tortilib og'riydi o'zi nerv tolasi og'riydigan bo'lsa shunday o'n besh sekund ushlab turamiz bir ikki uch o'n to'rt o'n besh masalan o'n besh sekunddan keyin asta ko'taramiz yana o'n besh sekund yana asta ko'taramiz yana o'n besh sekund mana shu jarayonda og'riqlar juda yam ko'payadi o'n besh sekund ushlab turgandan so'ng asta sekin qo'yib ybomiz va ikkinchi oyog'imizga o'tishimiz mumkin bo'ladi ikkinchi oyog'imizga rezinani solgan holatda tarangroq ushlab olgan holatda yotamiz va ko'tardik mana shu jarayonda og'ridi demak o'n beshgacha sanab asta ko'taramiz o'n beshgacha sanab mana sog'lom inson menda ham oyoq orqalari tortildi mana shu мышца muskullarimiz taranglashib qolgan bo'ladi qon yaxshi bormaganligi uchun grijada va belimiz ham og'riydi mana hozir belim og'rishni boshladi va yana oxirigacha ko'taramiz imkon qadar og'riqlar o'ta kuchli bo'lmasa to'qson gradusda so, oyog'imizni o'n beshgacha sanab ushlab turamiz va mana oyog'im sog'lom insonda titrashga o'tadi o'n besh sekundda va asta sekin tushirib olishimiz kerak oyoqni birdan tashlash yaramaydi asta sekin tushirishimiz mumkin bo'ladi shunda belimiz ham oyog'imiz ham yoqimli og'riq paydo bo'lib bizga yoqimli holatga kelib qoladi bel oyog'imiz va biz o'zimizga ikki daqiqa dam berishimiz mumkin asta oyoqdan chiqarib ikki daqiqa yotamiz 2 daqiqadan keyin xuddi shu mashqni yana takrorlaymiz yana 2 daqiqadan keyin yana jami 3 marotaba takrorlaymiz va har kuni uyquga yotishdan oldin xuddi shu mashqni siz 3 marotaba oyog'imizni imkon qadar 90 gradusga yuqori qismimizga borgunicha har kuni bajarishni tavsiya etgan bo'lardik bu kuchli mashqlardan ko'ra umurtqa pog'onamizni spazmlarni yoyishi eng oddiy mashqlardan hisoblanadi mashqni bajarib ko'ring agar sizda ham effekt bergan bo'lsa albatta alloh rozi bo'lsin bizga ham effekt berdi deb yozib qo'yishni unutmang sizlar bilan disk mutaxassisi zuhriddin salohiddinov bo'ldi agar qanaqadir disk uchurrasi muammolari sizni qiynasa nomerni qoldiraman murojaat qilib bemalol bizga davolanib ketishingiz mumkin bo'ladi faqat navbatga yozilishni unutmang va yana bitta narsa albatta siz disk uchu'rasini uy sharoitida qanday usullar bilan og'riqlarni pasaytirishga qiziqsangiz kanalimizga obuna bo'lib qo'ying yangi yangi biza shunaqa videolar berganimizda qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz sizga ham birinchilardan bo'lib kelib turishi mumkin bo'ladi video yoqqan bo'lsa ma'lumotlar yoqqan bo'lsa layk bosib like qo'yishni unutmang do'stlarga ham tarqatib qo'ying diskchorasi bor do'stliga sizlar bilan dis beria zuhriddin saloddinov bo'ldi videolarimizda judayam ko'p bemorlarimiz davolagan videolarimiz bor videolarni kuzating o'zingizni ehtiyot qiling sog' bo'ling salomat bo'ling